Bismillahirrahmanirrahim. Savol beribdilar. Hozirgi zamondagi chiqqan davolanish uslublaridan biri igna terapiya orqali davolanish joizmi debdilar. Va bunda tilla va kumush ignalar orqali davolar ekan. Agar davolanish hukmini o'zini tilla kumushligidan qat'iy nazar umumiy suratda igna bilan davolanishlikni oladigan bo'lsak, bunda hech qanday shariatda monelik yo'q. Inson ya'ni har qanaqangi halol bo'lgan davolanish uslublari bilan davolanadi. Balki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunga buyurganlar: "Tadavvu ibadalloh." Ey Allohning bandalari, davolaninglar deganlar. "Fa innallohi lam yunzil da'an illa wa anzala laha dawa'an." Alloh taolo qanday dard tushirgan bo'lsa, unga davo ham nozil qilgan dedilar. Shuning uchun asli davolanishlikda hech qanday muammo yo'q. Faqat albatta shar'iy qoidalarga amal qilgan holda, ya'ni masalan erkakni ayol davolamaydi, ayolni erkak davolamaydi. Endi agar erkaklarga nisbatan tilla bilan, tilla ignalar bilan shu davolanish uslubini qo'llashlik so'ralinayotgan bo'lsa, asli erkaklar tilladan har qanaqangi suratda chetlanishligi shart. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislariga binoan innalloha harrama az-zahaba li rijali ummati. Alloh taolo tillani ummatimning erkaklariga harom qildi deganlar. Bunda faqat uni taqinchoq qilib taqishlik emas. Masalan, tilla kumush idishlarda ovqat yeyishlik va tilla kumush idishlarda boshqa narsalarga ishlatishlik hamma narsa asli nojoizligi. Shuning uchun o'tgan bir savolga javob berganda biz aytgandik, tilla tish qo'ydirishlik joizmi yo'qmi deganda, asli u ham nojoiz. Lekin inson agar boshqa narsa unga ziyon qiladigan bo'lsa, boshqa tishlar qo'ydirganda, masalan temir yoki boshqa narsadan tish qo'ydirsa, badanga ziyon qiladi. O'shanaqa holatlarda mana buni joiz degandik. Bunga hadis ham keltirgandik. Bu hadis sahih hadis Imom Termiziyda kelgan. Arfajat ibn Asad radhiyallohu anhu aytganlar: "Usiba an fi yawmil kulab." Bir jangda burnim musibatlangandi, burnim ya'ni chopilganda men kumushdan uzuk qilgandim. Haligi sasib ketganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga tilladan burun qilishlikni, tilladan burun qilishlikni buyurdilar dedilar. Mana shunda hadisdan foyda olingandi. Agar inson bir moddadan qilganda badaniga yoqmasdan o'sha narsa badanga agar boshqa bir kasalliklarni keltirib chiqaradigan bo'lsa, tilla qilinishligi joiz degandik. Endi hozirgi bu kasallikni davolashda ham o'sha igna terapiyada asli bu davolanishni mohiyatiga qarasak, ignani sanchib o'sha kasallangan a'zodagi bir sezgi tolalarini harakatlantirib yuborish maqsad undan. Sezgi tolalarini harakatlantirib yuborish. Mana bunda o'sha igna tiqqanlik ta'sirida o'shalar harakatga keladi. Endi shu ignani tilla yoki kumushdan qilib tiqishadi, inson badaniga zarari kamroq bo'lganligi uchun. Shuning uchun ayollarga nisbatan hech qanday muammo yo'q bunda. Tilla ignadan qiladimi, kumush ignadan qiladimi, farqi yo'q. Lekin erkaklarga nisbatan yuqoridagi hadisga, Alloh erkaklarga tillani harom qildi degan hadisga amal qilinishligi kerak. Igna tilladan bo'ladigan bo'lsa, o'shani badanga sanchtirib ham davolanishligi yaxshi emas. Chunki yuqoridagi hadisda ham Rasululloh sahobiga to'g'ridan to'g'ri tilladan burun qilishiga ijozat berib yubormadilar. Balki birinchi boshqa moddalardan qildi, foyda bermadi, keyinchalik tilladan qilishga ijozat berdilar. Shuning uchun men ham hozirgi igna bilan davolanishlikda ham asli erkaklar kumush igna bilan yoki boshqa ignalar bilan davolanish kerak, tilladan boshqa. Lekin agar tilladan boshqasi foyda bermasa, tillani ishlatishlikkagina muhtoj bo'lib qolsa va bu kasallikda o'shandan boshqa uslubda davolanish imkoni yo'q bo'layotgan bo'lsa, shundagan erkaklar bunda ham tilladan foydalanib, tilla ignalari bilan shu kasallikni davolashlik joiz bo'laveradi. Yuqoridagi Imom Termiziyda kelgan Arfajat ibn Asad radhiyallohu anhu hadislariga binoan u kishi ya'ni tilladan burun qo'ygandilar. Mana shu qoidaga amal qilgan holda qilinadi. Endi zarurat paytida inson muhtoj bo'lsagina tilla sanchib davolanishligi joiz bo'ladi. Alloh alam.